Umid aka, shlankani burchakni. Cho'chima, cho'chima, bizani oila san'atkorlar oilasi. Shunaqa pivillatib yuramiz-da. Chidolmadim bevafoni makriga man. Adajon, urushmanglar. Ladan oldingiz o'zi ham. Ertaga oshim borda, shunga tayyorgarlik. Nima baqiraveradi bular? Zebo pul so'rovmi deb mana ukam yig'ib qo'ygan ekan. To'yda terganmisizlar buni, soch bo'lib yotibdi. Ha, bitta loy bo'lib yotgani ham bor, yomg'irda terganda. Qara bola, mana tepadan bundan sochganda iloji bo'lsa havodan terib ol. Havo. Nima qilishyapti? Ha, ukam Plisosbek bilan to'yda pul terish mashqini bajarishyapti. Oyi, buni jinniroq ekan. Я экспонат, ты мой фанат. Бриллиант на тысячу карат. Kelin kecha to'yda shunaqa o'ynaganlar ko'p pul topdi, shunga mashq qilayotgandim. Kelin, qarang, she'r yozdim. Ashnaqa de, ashnaqa, hozirgi bola mashinaqa. Qarang. Ha, zo'r oyijon, lekin nimaga hamma yoq soch bo'lib yotibdi? E, to'yma to'y yurib sochim to'kilib ketdi-da. Voy oyijon, Trichap shampunlarni ishlatsangiz bo'ladi-yu, har xil sochlarga tushadiganlar bor. Masalan, siz mana shinisini ishlating soch to'kilishiga qarshi. Bunisini ishlatsangiz sochingizni o'stirolmayotganlar uchun вообще zo'r. Eng zo'ri bu shampunlar sulfatsiz. E, как раз man bop ekan, e. Bozorga borsam soch to'kilishiga qarshi deb beradi, vochim foyda qilmaydi. Dadasi ana doirachiga ko'p pul berib olyapmiz. Nima qilsa ekan, ha? Nima menga bunaqa pulga qaragandek qarayapsizlar? Boshidan tangalar sochiladi shovul. Adajon, gitaristga necha pul beryapsiz? 200. Ertadan chaqirmang, o'zim chalaman. Yor yor aytsa yangalar, yurak yondi.